Yurtimizda bayramlar ko'p, lekin ular orasida Navro'z bayrami ajralib turadi. Nimaga deysizmi? Go'zallikka burkangan bahor Navro'z shukuhini olib kiradi-da. Ha, azizlar. Biz bugun sizga ajoyibdan ajoyib bir voqea haqida so'zlab beramiz. Assalomu alaykum. Bormisiz, omonmisiz? Meni tanishinglar, aniq ismim Arbek. Ora-chorada sizlarni ham chaqtiraman, lekin juda yomon deb o'ylamang. Gullarga ham qo'nib turaman. O'lkamizda bahor, hamma joy yam-yashillikka burkangan. Sumalaklarni aytmaysizmi? Sumalaklarni. Bag'ri keng O'zbekistonimizdagi bayram sayllari naq ko'ngilni yoritadi-ya. Shu desangiz, qulog'imga bir yangilik eshitildi. Ha, Tangi qishlog'idagi Muqaddas bibi bor-ku. Ha, o'sha Farmon bibining nabirasi Muqaddas bibi haqida gapiryapman-da. O'shalarning xonadonida sumalakka tayyorgarlik avjida emish. Aytishlaricha, Muqaddas bibi bu bayramni rekordlar kitobiga ham kiritmoqchi ekan. Men ham shu desangiz, hech ham yangilikdan qolib ketkim kelmaydi deb Toshkentdan qishloqqa qarab tushdim. Qani, bilaylikchi, nima gaplar ekan olamda? Bo'lmasa, shudgorga quyruq naql urdim. Ana, ketdi oyjonimga aytishga. Etsa etare. Mallade. Oyya! Ha, nima bo'ldi? Kichkina kelinning dastidan dot. Nima qildi? Kecha o'zi qo'limni tishlab oldi. Bugun burnimga qarab urdi oyi. Urdi? O kelinga bu xonadonda kim xo'jayinligini ko'rsatib qo'yaman. Qani yur oldim ketish. Yuring hocam, yuring. Voy! Voy o'lib qo'yaman. Ko'rdingizmi? Voy! Hey! Sharmanda ya. Bu nima ahvol? Bu nima kiyim? Ha? Sharmanda-ku. Oyjon, keling siz ham biz bilan raqsga tushasiz. Bor, qo'lingni tort. Yaxshi-ku. Tovba, sharmanda. Uyat bo'lmaydimi? Ha, birov ko'rib qolsa, Muqaddas bibining kelinlari haligi cho'ta nitorang ekan demaydimi? Ha? Oyi, bu kelinlaringizni ko'rmadingiz-da. Birinchi bo'libchi, mamlis kiyim oldi. Kiyim qonunsa, kiyim qonoylaringizni kiyintirib, bir muzika qo'yuvdi va bir qiyomat boshlandi, oyi. Mana aql bo'yinlar. Sotdi. Uzr aytam. Menga qara, Nigora. Yana haddingdan oshadigan bo'lsang, mendan ko'radiganingni ko'rasan. Bu xonadonda faqat meni aytganim bo'ladi. Undan keyin. Nega buni qo'lini tishladik? Ha? Nega burdiga urding? Ha? Oyjon, siz bilmaysiz. Mancha, men video TikTokka olganimda, mani telefonim o'lib tashladi. Ha, shu sotdi keliningiz deb. Ajab. Sen, yana biron marta
Sen yine bir anmadın. Haddinizden aşadığın bozayız. Menden koradığın yeni korasan. Bildin mi? Bar, işini kıl. Ay kelinle. Kızı keçirin oycun. Menge karalarin. Bugün kanaka günlüğünü bilesenler mi? Ha, bugün bütün mahallege Navroz bayramı kılıp sumalık veremez ki. Keşkinin tumağına odam basadı. Hemen bilip işleriydi kılları, barları. Biz zanimat sıkmakçıydık. Bir tavukka, sağ bulayım. Bir tavukka hem don, hem su gerek degenleri de. Vay başarat, başarat. Makal koşmayı gepirgen. Makalam olsun her birge gepke koşulmazlar. Hop oladı. Yakşını bil uzudan, yamanını bil kuzudan. Dişadı ko. Hop. Bilip işiydik. Ha etkençe. Şermat kayırdı. Şermat ekem yırtala bollanı olup stadyonga ketkenle. Futbolda komanda tuzamandı. Ha yoş bola ya, yoş bola ya. Ocan, uzı biz badan tarbiyanı kılıp kek işlanı kımak çiydik de. Yaşı. Cüde yaşı. Şimdi beni gepimge kulak sallarım. Hemen bilip işlerini kıllarım. Çayla kaynap dursun. Hop mu? Oycun. Bitti koy soyamız mı? Uçur. Ya onta koyun mu oladı? Onta. Bir kere sattı. Ne iş buluyor yığılıp da? Ay. Oy ulay. Oy pulluyum ayakı koyadı mı? Hayır da ayı. Ha. Yeterdi. Yana bakır şakır boşlandı. Tınçkine damoluşu ham koymaydı bunlar. Yana nımanı boşlaştı. Katı ziyafa değişti. Zor ku. Biz ha mihman bulurken bizi de. Tamam ne? Şirinliklerine pankas şuna. Ay paşahan kulaklarını din kılıp alıptılar. Tınırttın kime gelin adamları. Vay mukaddes kurma göre. Vay mukaddes bibiye. Oy! Ha nima bo'ldi? Voy dard bo'ldi, balo bo'ldi. Voy kelib turguzayam demaysiz a. Ana u muqaddasni aytaman. Ikkita kelinlarni urishib, rosa mehnatga solyapti. Sumalakka chaqirgan bugun kechqurun. Voy belimi. Voy qani edi men ham kelin olsam. Voy urishib, so'kishib, hay anuni qil. Hay manuni nimaga qilmading deb. Kelinlerim, oturup turguzardım ha. Sen havatırlanma. Senden zor kaynağına çıkadı. Ha, kelin gibi sabır tıla oturamam. Ey bilim, ey bilim. Vay peşenem kursun ey. Kaçam minam. Kaynana bolip kelinimi koludan çay içemen ha? Kaçam beni yelkemde şamal tegedi ya. Hey, şamal tegedi kışı küt. Kaya oturasın. Vay yelkemi şamal et koyun madem. Haziliz kursun. Ben sizce rastan gafır yapmaz. Ata bulup mündav oğluyuzu koynuge korsat görün. Üylenirsen mi de. Ben gafırsam nukul gafını başka cahaya gafı kaçadı. Ey Kudayım ey! Peki, çık! Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Hadi! Aleyküm assalam. Ke otur oğlum. Ha, avukatini sus. Ha oğlum. Tinçliğin burada da. Şuraya gel.
Endi oğlum. Ovqatini yemiysan? Voy, o'lanay. Ovqatini yemiysanmi? Yemiş. Ey oğlum. Qachon uylanasan? Soppayib yuraverasanmi? Yana o'sha gapmi? Ha. Yana o'sha gap. Vay menam odamlarga o'xshab, vay kelinni xizmatimga sab qo'yib, yetti qavat ko'rpachalarni ustida qaynoqqina choylarni ichib o'tirishni orzu qilaman, bolam. Tezroq uylanan, qachon uylanasan? Qachon uylanasan? Ah! Bo'ldi. Bo'ldi. Ikkovilarga ham quloq solmayman. Men shunaqangi zo'r qiz topib qo'yganman. Tamam, vassalom. O'shani kelin qilaman. Mana qo'shnimiz qizi Zuhra. Qanaqa kelin, oyi, ertalabdan boshlamang. Boshlayman-da. Nimaga endi boshlamas ekanman? Oyi. Ha, Zuhra meni singlimdek-ku. Nima? Voy, voy. Singlimdek deydimi? Voy, qanaqa singil? Qanaqa singil? Nima? Zuhra sen bilan hali ikki tug'ib bir qolganmisan? Seni singling bo'ladi. Tamam, vassalom. Men o'sha Zuhrani kelin qilaman. Bo'ldi. Meni ko'nglim boshqada. Kimda? Kimda? Ha? Nimaga indamaysan? Oyi. Nima oyi? Nima oyi? Men bilmayman. Men bilmayman. Tamam, vassalom. Men o'sha qo'shnimiz qizi Zuhrani kelin qilaman dedimmi? Kelin qilaman dedim. Mana ko'rdingizmi dadasi? Ko'rdingizmi dadasi? Uylanish haqida gap ochdim degunimcha mana. Men gapirdim. Mana uning ahvoli. Ketdi. Siz ham ota bo'lib bunday gapirishni ham bilmaysiz. Ey. Shuni ham ey bilamdi. Ey xudoyim. Niyatlarim yetamadi keni. Bo'ldi de. Hoyjon, qayoqqa? Bugun imtihonlarim bor. Voy, shu bugun imtihoningni qo'yib tursang bo'lmaydi, men uyga mehmonlar keladim. Bilaman, lekin imtihonlarni topshirmasam bo'lmaydi bugun. Voy, mayli, omadingni bersang, iloyim. Yaxshi topshirib kel. Baxtliroq kelgin, xo'p? Xo'p, bo'ladi. Hey, pul kerak? Yo'q, rahmat, hoyjon. Ha, o'zimga kerak.
O'yin paytida o'yinchilarning shtonini tortib, videoga olib, TikTokga chiqaradi. Barakalla bu. Aka kuchoyni qarindosh videoni qo'yadi. Bolda jimlaring, jimlaring bolda. Ey, unaqa shtondan tortmaylik. Kelli bir to'la oyog'ini tepib sindirdi. Ey, siz ham sal e'tiborli bo'ling. Hakam degan nomim bor-a? Hakam. Bo'ldi, bo'ldi. Hakamjon aka. Ey, g'irromlik qilsang, o'zlarini taqat, o'zini taqat o'rama sallani. Bular ham yomonlik. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, nima deb ishlasiz? Hoppa, akular, shuteling ishi. Hamoyinga! Stop, stop. Stop, yaqa qayt. Yaqa qayt. Qayt, qayt. Bizning shior. Stop, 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 stop. Ko'p qaytaraverdik. Hamoyinga! Kelinglar, futbol o'ynaymiz. Toshlaringni terlaring. Ey, oz boru toshga qo'shib o'zingiz terib qo'yamiz. Nega topdi? Qo'pol gapirmalar, men o'tdi sevgan qizim bor. G'ajib qo'yaman. Ozomim? Ey, ozom. Hozir borib hammangi dabbalingni chiqaraman, xo'pmi? Hali ham bitta kofton orqasida yugurib yuribsizlar. Qanaqa qo'zi? Bo'rimiz bizi. Bo'ri. Au! To'g'ri gaplashaveringlar. To'g'ri gapirmasang nima bo'lardi? Nima bo'lardi? Faqat ozo sandan tashqari. Unaqa demalari? Moxiy xabi bo'lib qoladi. Ey qizlar, yuring, tayyor qilamiz. Ketdik, ketdik. Os bu aksi, osmon aksi deryora, gülde
hamı yaxşı Zuhra. Məşğulatlarını keyingi haftada davam etdirəmiz. Ovozingizni ehtiyot qiling. Rahmat siz. Be, faqat soat 6 dan kech qolib. Kim bor uzr kechirasiz, kechirasiz. Hiç görmegen eken mi? Siz şu yerde yok mu? Ha, şu yerde yok mu? Biz ne mi? Zuhra, yakışılak duyarlanın. Ha. Tahir. Zahçot, kaçan topçurasın? Ha? Zahçot? Zahçot, topçuramın. Damla hazır bir iki dişlerim vardı. Trela aylanib ketinglar. Rahmat. Ha, endi biz sochilikka keldik. Ha, mahallada qizlaringiz hamma maqtashdi. Qiz bor joyda shoh ham, gado ham kelaverar ekan. Kelgan sovchilarga agar bir ko'ngliga, diliga yoqqan bo'lsa, biz nima ham dirdik hozir. Salimaxon, labay oyijon. Choy olib chiqqin qizim. Xo'p bo'ladi oyijon. Olila, olib o'tiringlar. Rahmat. Dasturxonga qaranglar, aylanib ketinglar. Hozir. Siz bor ekanmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Bu qizim Salimaxon. Tibbiyot institutida o'qiydilar. Qo'lidan hamma narsa keladi. Rahmat. Rahmat. Baraka top qizim. Yana qizingiz bormi? Ha, bor. Chaqiring, uni ham bir ko'raylik. Chaqira qoling. Yo'q, mana shekilli. Karima? Labba oyijon? Qizim, choy olib kelgin. Xo'p bo'ladi. Hozir. Olib, ye, o'tiringlar. Bu qizim dizayner. Haligi chet ellar, xorijlarga borib, ana shu chiroyli ishlarini ko'rsatib, birinchi o'rin, oliy o'rinlarni olib keldi. Juda ham uning qo'llari shirin, pazanda. Qali. Assalomu alaykum. Bu qizim Karimaxon. O'zim o'rgilib ketay. Qo'llari gul. Rahmat qizim. Rahmat qizim. Yana bormi? Qizingiz? Ha, bor. Chaqiring unda ko'raylik uni seni. Lekin aytib qo'yay. 9-sinf sinfni zo'rg'a bitirgan. Voy, mayli. Endi chaqiring deyaptilar-ku, chaqira qoling. Mayli, ko'raylik uni seni. Ha. Nazira? O, Nazira. Ha. Choy olib kel qizim. Uf! Choy, choy. Namchi ko'p choy ichadi bular. Olinglar. Choy ichib o'tiringlar. Namchi ko'p choy ichadi bularingiz. Uyida ichsin. Opajon, bizga ruxsat bera qoling. Aytdim-ku, 9-sinf sinfni zo'rg'a bitirgan. Anakki qilib kelyapti. Nazira, agar sen yoqib qolsang, seni uzatib yuboramiz. Juda ham kulguli. Men faqat Umar akamga turmushga chiqib qoldi. Eshitdim. Voy voy ey. Umar aka yana aldab boshqasiga uylanib ketmasin. Ko'ramiz. Nima bo'lmoqda? Bilmadim. Bolajonim, xush kelibsan mahallamizga. Xush vaqt bo'ling, rais bova.
Şu günlerde şu mahallede şunaki iş köpeyip gitti ki. Haa. Boş kaçırken vakti yok. Bazı payda tüşlük kıyanım esimge giymek oladı. Tüşlük kıldı mı yok mu? Ve aleyküm, ve aleyküm asselam, berekallah, berekallah. Maşinaka gel. Ve aleyküm asselam, berekallah kızım. Şuna kılıp bizi mahallede yaşlar yetekçisi bu geldim degen. Ha. Habariz bor reis baba. Davlatımız rahbarı 2022 yıl 19. yanvar günü mahallelerde yaşlar bilan işleş tizimini tubdan takomillaştırış çora tadbirleri doğrusudagi 92 sonli muhim bir qarorga imzo çektiler. Mana şu qarorga ko'ra biz yetakchilar mahallelerde madaniyat va san'atni targ'ib qilish, sport va sog'lomlashtirish tadbirlarini ommalashtirish, kitobxonlik, IT texnologiyalarga yoshlarni jalb etish, shu bilan birga iste'dodli yoshlarni qo'llab-quvvatlash vazifalari belgilangan. Ye, juda zo'r ish bo'libdi-ku. Ha. Sen shularning orasida eng omadligi ekansan. Nima uchun? Chunki bizning mahallamizda shunaqangi iste'dodlar, shunaqangi iqtidorli bolalar, yigitlar, qizlar ko'pki, o'zing hayron qolasan. Yo'q, e? Ha? Voy toba. O'qimagan-a? Javob ham yo'q. Yaxshi, ovozli qoldiraman. Qani nimadir ekan? Ovozligi qattan edi. Ay, Munisaxon? O'zingizmisiz? Rizayevasiz, a? Aynanib ketyapsizdan. Biram sizni yaxshi ko'raman, biram yaxshi ko'raman. Nechta esimiz qoldirgandim. Nimaga o'qimaysiz? Nimaga javob qilmaysiz, bolam? Voy, men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Men sizni nima deydan u? Artslar nima derdi? Muxlisman. Ha, muxlisizman. Ha, voy, aynanib ketay. Men sumalay qilyatdim. Shunga keling, bolam. Kelasiz a? Kelasmi? Naynamaydi. Voy tovba. Menga qarang. Keling, mendeki yoshlar muxlisiz bo'la olmaydi-ku. Bitta ikkita mendekalari bor. Ha, qadriga yeting deb bolam. Keling, hop. A? Voy. Ha, bunda innamaydi-ku. Ha, mayli. Hurmatli obunachilarim. Men ko'p yo'qib ketganimdan hayron desalar, lekin men qaytdim. Endi bizni xudo xolisa 1 million bo'lsa, men katta bayram qilaman. Sotdi? Sotdi. Rabiyajon, anu nima qilyapti? Uni? Anu. Anu bordi-yu, Insta. Ha, Instagrammi? Ha, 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 o'sha oyi. A siz Instagram qayerdan bilasiz? Men zamonaviy texnikani juda yaxshi tushunaman. Mana. Men bu yerda Dima bilanga yozdim. Navro'zga kelasanmi deb. Javob yo'q. Keyin mana Munisa Rizayevani bir ham yaxshi ko'raman. Bir 10 martacha yozgandirman, lekin javob qaytarmayapti. Bilmaydi deyman uni yaxshi ko'rishimni. Yaxshi ko'raman qizim, baxtli bo'lgin. Voy, kelsa yaxshi bo'lardi, mana ko'rdingmi? Bu san'atkorlar Navro'z bayramiga kelarmikan, yo'qmikan? Ha, oyi, bularingiz. Sizning SMS'laringizni o'qidimmi, yo'qmi hali? Mendagi muxlislarimiz ko'p bo'lsa kerak. Voy, juda bo'ldi, seni yaxshi ko'raman-da. Yaxshimi, soya? Salom qani? Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Men senlarga tushunmayman. Senlarga ona kerakmi? Ya xotin kerakmi? Oyi? Ona kerak. Ona kerakmiş. Ona kerak, ona kerak. Seni qanchalik qiynalib o'stirganimni, o'qitganimni bilasanmi? Ha? Nima bo'ldi, oyi? Siz menga ayting, men kim sizni asabingizni buzdi? Men gaplashib qo'yaman. Xotiningga aytib qo'y. Bu xonadonda Instagram, Instagram bo'lmaydi. Tushundingmi? Ay, bitta shu moya. Bo'ldi, men hal qilsam bo'ldimi? Ha, hamma balo. Men aytgan qizga uylanganingda shu balolar yo'q edi. Oyi, bilasiz, men Nigorani sevaman.
bunaqa gaplar qilmay. Ha, sevaman, sevaman. Umuman, bu xonadonda men aytganim bo'ladi. Xo'p, hozir gaplashib qo'yaman. Gaplash. Hozir. Nigora. Man keyinroq qaytaman. Nigora, axir gaplashdik-ku. Bir haftadan keyin kirasan deb Instagramga. To'xta voy aka, mani muxlislarim soni kamayadi-ku. Mana menga tushuntir. Senga mana mana shu Instagram muhimmi yoki menmi? To'xta voy aka. Bobchi hech narsa umuman mumkin emas. Ozu uyma bu kolxozga o'xshaydi. Bilsang aka, men mana shu kolxozda tug'ilib o'sganman. Neyman. Hoyt viyviq, viyviq. Yaşavar. Xullas. Arslan aka. Men bir narsaga qaror qildim. Men ketaman. Qayoqqa? Parijga ketaman. Oldin tranzit bo'lardi. Hozir charter bilan ketaman. Uchib ketaman. Qanaqa Parij? Sen o'zimizni tanga mahallasidasan-ku. Qayoqdan? Shu ketmasam kasalib qolaman. Qarang qo'llarimni qaltirashini. Qarang, Parijga ketaman. Jahon chempionati. U yoqdagi sevishganlar yurti. Kabutarlar, gullar, u yerdagi issorlar. Parij, Parij. Hey, o'qishdami? Sherman, fransuzchani bilasan? Ha, o'qidim. Qu'est-ce qui soit Jean-Thierry? L'amour, l'amour. Bilgandachi?
Kiskisua, papa mama, mama papa, papa mama. Bu ne madiyani? Bu ne madiyan bilardi. Bu bedeneğe su berdigan. Kiskisua, jantri, bedeneğe su berdigan. Tushunmadingiz bu? Arsenaga ko'p narsani tushunmaysiz. Yaqinda, bilasizmi? Shu borib qolsam, katta mehmonxonada liftda tushib ketyapti. Och. Yine flakinize bir frangana kiskisi var mı jantori? Dedi, işi bitti açılıyordu. Ana o şey devletine kraliçesi durdu. Ben, asal olayım gereği dedim. Ya, yakışır mısınız? Merdan can dedi. Hey, Uzbekistan'ı bilen ikan. Kıttan bileyim, şu mektep okuyken dedi bize de. 1.69'da, kıttan bileyim. Ya koy, şirmet, lopam. İyi bulan değil. Eva, Eva. O sen ki? Arslan aka, Eva dediniz mi? Nima degan Eva? Lopam Eva bilan deyapman. Hop, Eva degani nima degan Arslan aka? Olib qochasan. Olib qochyapsan. Mana, o'zingiz tushunmaysiz, o'z gapirayotgan gap. O'shaning uchun men fransuz tilini o'rganaman. Tushundingizmi? Tushundingiz? O'shaning uchun men merci. Pardon. Mardon. Parijga ketdim. Dada. Oyim hammasini eshitib qopti, lekin dadalingiz chiqaradi lozim. Mana boshla. Ha, Sharmat aka. Pastga tushinchi? Qayoqqa ketyapsiz? Qani bir ketib ko'ringchi. Ko'rsatib qo'yaman. Mayli. Sharmat, bo'lmasa men bora qolay. Bo'ldi, bo'ldi. O'zim bir chiqaman kechman. Voy, xotinjon, ketaman dedim, ketaman. Hoy, Erjon, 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 qayerlarga ketasiz? Tek menge yetkünce davdey barışlarga gitemem, gitemem dedim, gitemem. Kel tek menge yetkünce davdey barışlarga gitemem. Süzemen dedim ha, süzemen. Kuritsang davday shamol bo'lib uchkim bor, shamol bo'lib uchkim bor. Vay vay, katta odam bir-birini quvlab yurishga uyalmaysizlarmi? Boshqa ish ila yo'qmi? Qarang, mana buni qarang. Parijga ketgani nimasi yo'qmi? Qo'yib yubormayapti, qarasizchi. Yana Parij dedilar, qarang. Qani shu uydan bir qadam ko'rib qo'yingchi. Ey, menga tahdid o'tkazdingmi hozir? Jinni voy, men uyda kimman? Yermanmi yoki ermanmi? Erimsiz dadasi? Sherman. Erjonimsiz. Yakka yagonamsiz, bir donaginamsiz, dona donamsiz, siz meni yerimsiz. Dona dona. Sen bu sözleri bilan shoir bo'lib ketishing kerak edi. Shoira. Hey, qanaqa shoira? Bu xonadonda faqat kelin degan ishlat bor. Shoira poyra yo'q. Oy jo qarang. Mehnat, mehnatdagi rohat deganlaridek. Voy voy, bashorat, bashorat, maqol aytib jonimga tegding. Bor, boshqa ishing yo'qmi? Ishingni qil. Yech uni. Geç. Yok. Vay içmeyeyim. Geç. Yok. Geçirdim. Boraka.
Yaxshi? Alo, boru? Nazira. Xo'sh. Suv bo'yida student bola bilan gaplashib o'tirgan ekan. Qanaqa student bola bilan? Ana u traktorchini o'g'li Qo'zboy bilan o'sha bilan gaplashib o'tirdi. Tushunmadim. Yurchi. Nima keltirib senga bergan? Men shoir emasman, ammo na qilay. Muhabbat qo'limga tutqazdi qalam. Shu qalam tufayli yozdim senga she'r. Zoraki ketsa deb dildagi alam. Yoqmadim. Qar tuyog'ing shiqillab chiribdi. Nima deyapsan? Ana professor aytdi. Qani? Mayli, Naziraxon men bora qilay, vaqt ham bo'lib qopti. Bopladim. Nazira? Nima bo'ldi? Nimaga xafasan? Men bilan uchrashingizni oyingizdan so'raganmisiz? Yo'q. Oyim bilmaydilar. Men bilan uchrashingizni, gaplashingizni oyingizdan bekitasiz. Men haqimda gapirgani qo'rqasiz. Oyimni bilasan-ku. Hammasini bilaman. Men seni ko'z qorachig'imda asrayman. Meni ko'z qorachig'ingizda asraysiz? Lekin Zuhraga uylanasiz. Yo'q. Men sendan boshqasiga uylanmayman. Bo'ldi. Bo'ldi. Orqamdan boshqa yurma. Nazira. Hobbo. Do'stim. Bilasanmi? Men avvallari bir ko'rishni sevib qolishga ishonmadim. Men uni ko'rdim u. Xayoling yovvoy kamtarlardek uchdi yo'lga. To'ppa to'g'ri. Lekin bir narsani tushunmayapman. Nega men uni shu paytgacha ko'rmaganman? O'qishga kelsang ko'rasan deb do'stim o'qisin. Bu gapni ham to'g'ri. Do'stim, siqilma. O'qisin topamiz. Topamizmi? Albatta. Men dunyoni kezib bo'lsa ham, dunyoni bir chekkasiga borib bo'lsa ham topaman. Topaman dedimmi, topaman. Maftun bo'ldim. Maftun bo'ldim go'zal bir jannonga. Bu bola sevib jinni bo'lib qoldi-ku. Jondan aziz, xumor ko'zga.
jananga. Maftun buldum candan aziz xumar kız canan. Muhayyo? Mana. So'ragan telefoning. Voy! Menga olib keldingizmi? Ha, sen so'ragan telefoning. Voy! Qaray. Ishlaydi. Qaray. Antenna. Bizda mahallada aloqa yaxshi emas-ku, shuning uchun maxsus ishlab chiqarilganda. iPhone so'rading, mana olib berdim. Men iPhone demadim, iPhone 13 Pro dedim. Ushlang buni. Agar menga haqiqiy iPhone 13 Pro olib kelmasangiz, gaplashmayman siz bilan. Gaplashmasang gaplashmur, kirimni yub ovqatim qilib bersang bo'ldi. To'xta, Muhayyo. Oyga atchotlar bilan o'tgan oylikini to'g'ri kelmayapti men bilan. Men qarab turaman. Alo. Alo Ulug'bek aka, bugun kelaman deb va'da bergansiz. Aziza, ishimda ozgina muammo bo'lyapti. Muammo? Qanaqa muammo? Qachon qutulamiz biz muammolardan? Aziza, yana boshlamagin iltimos. Bugun bayram, hamma turmush o'rtog'i bilan kutyapti, mendan boshqa. Xo'p, albatta boraman, qo'limdan kelsa. Agar bugun kelmasangiz, katta ko'cha, tushundingizmi? Aziza, Aziza. Voy. Voy, siz shpionlik qilyapsizmi? Nimaga shpionlik qilaman? Onam qidiryapti. Spion. O'zing spion. Aziza, nima bo'ldi? Ulug'bek aka bugun bayramga kela olmas ekanlar. Voy, nimaga? Nimagaligini bilishni ham xolamayman, eshitishni ham xolamayman. Mayli, xafa bo'lmang. Balki kechqurun keladilar, surpriz qilib sizga. Kerak emas. Oyjonim qarab turibdi-lar, yuring boraylik, hozir gap eshitamiz. Ha, yuring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshi keldinglarmi? Voy jonim, mehribonim. Ay, voy, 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 voy. Mehribonim, mehribonim deysiz u. Hamma mehringiz xotinchingizda. Ha, yo'q, yo'q. Hamma mehr sizda, oyijon. Ular sizdan qolgan nushqut uchoqlarni terib yuradi, xolos. Buni qarang, o'sha'larni terib yurarmish. Ana qarang. Ha? O'sha'larni terib yurgan bo'lsa iPhone va'da qilgan kim? 13 tag'im, bolam 13. Ko'nglidagi kemtikni to'ldirish uchun oyijon. Ay, kemtik kelasi to'la qolsin, ilohim. Qarang, o'g'illaringiz bor sizda mehribon, atrofingizda girdi kapalak. Ha, girdi kapalak. Mana bu xotiniga so'z o'tmaydi. Ko'ziga mo'ltirlab qarab turadi. Ana, ana, ana. Unaqa emas. O'xshadi deyarli, deyarli, deyarli ishlayapmiz buni ustida. Keliningiz zamonaviy. Ko'nik ketadi. Ha, ko'nikadi, ko'nikadi. Internetdan boshini ko'tarsa agar. Men qara. Okeyni aytaman. Voy, shu yoshga kirib chempion bo'lish orzusida. Jahon chempioni bo'larmish. Orzu qilish bo'yicha hozircha ular rekord o'rnatgan, lekin shu yoshga kirib hech kim futbolchi bo'laman deb aytmagan. Choyxonadagilar hamma tan oldi. Hozircha chempion. Chempion, chempion.
Mahalle çempiyonu. Ha. Yaşı. Küllerin, küllerin. Kulgenden koru bak. Bayramge hareket kıl. Hop böyle de örtüm general. Yattan bu kaldılarıyım bugün. Barlarıyım. Hop. İndemese gapır uğradı. Bittesi gapır adı, bittesi gapır mıydı? Assalamu alaikum reis baba. Yuva aleyküm assalam. Barakalla, barakalla kızlarım. Umriyle uzağa bulsun. Yer yüzünü açıptılar. Cüda sevap işe kalsınlar. Barakalla, barakalla. Ben sen gittim ki, bizim ahalamızda nafakat kızlar. Kelilerim iktidarlıydı. Ha, biz bana şunda istediyatlı yaşlıların ortasında tanlılar utkazıp, onlarını kolla kuvvetlaşmamız gerek. Cüda yakşı. Cüda yakşı iş buldu. Attay. Eğer ben yaşlığa bulacağım da, benim kadar şey bulardım. Reis baba, prezidentimizin kararları göre her bir nuraniyeye 10 nafardan yaşlarını biriktirir ham belgeler verilgen. Olsam mı? A, birinci untalik ki uziz baş bulup doğru yol yoruk kursatsayız, ne mi deysiz? Kolumdan keler mi ki? Ya, albatta keler. Bu masa uzun yardım kılasın. Top olalım. Ha, etmek için bugün mukaddes bir beni üylerden Navruz. Aynı mağrudu da kimse. Hama istedatları uşuttuk orası. Gittik babası. Yür o baraman sana o şehirge, yür. Koçalarımızın karayın, Brand Paisley'ye Kurgan sarindiliğin yayraydı. Nümasına aytasız. Anu, maşğur kuşak bariydi ki? Haysı? Anabı. Koçalar, koçalar. Aydın koçalar. Bunca ham güzelsiz kaydın koça.
Tezroq, tezroq artib bering. Ulgurmaymiz bo'lmasa. Ha, olsin. Ha. Tozalab chiqdingizmi guruch? Ha, guruch yuvib chiqdim. Ha, yaxshi. Mana bo'ldi. Hozir endi zug. Zuhra, xo'p? Ha, nima bo'ldi? Ha, institutdan kelganingizdan beri xayolingiz parishon? Tinchlikmi? Ozinjon, men sevib qolganimda xuddi shuna. Voy! Ayting, ayting. Kim u? Qayerda o'qiydi? Qo'ysanglar chi. Ismi nima? Ayta qoling. Qayerda o'qiydi? Boringlar. Voy, ojon ketmaymiz. Voy, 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 voy. Ozinjonlar berilib, nima haqida gaplashyapsizlar? Shpionlar haqida. Men haqimda ham gaplashib turinglar. Voy! Xullas, hojonim aytdilar, mehmonlar kelishayotgan ekan, chaqqon-chaqqon harakatingizni qiling. Ha, xo'p. Hojonim aytdilarmi yoki o'zingizdan qo'shib aytyapsizmi? Ha. Yo'q. Ma hech qachon o'zimdan qo'shmaganman. To'g'rimi Osinjon? Siz ayting. Osinjon, siz hech qachon rost gapirmagansiz. Boringlar. Instagram bormi? Ochim yopim ayting. Ko'raylik. Kirib ko'raylik. Kim bor? Ko'raylik. Ismi bormi? Ayting, problema kiraylik. Otkritimi, zakritimi? Ha, o'zi bir martagina ko'rganman xolos. Ana! Yo'q, to'y bo'larkanmiz. Yani yeni roman aldın mı? Ha, iki çaldıştım. Vay bu. Kara, aşırı insanı kara tuttu. Karası, karısı. Vay. Yine hafı düşük kaldı ya. Ne kadar geldi? Yalma, ben gapıra ver. Senin de gapın var mı? Ne gap? Dükkan var abi. Varıp duruşsan. Tüm olsun. Yok. Nazira yetib olarsan. Nazira bu senga. Var var atı. Kerak emas. Uylanadigan qizingizga bering. Nazira, senga so'z beraman. Hammasini to'g'rilayman. Ko'ramiz. Yo'msa mana ayrilib qolish mumkin. Shodamlar barin daryodan oqib kelar.
shilpil davom tursin qaranglar. Voy kecha Farhodni jonli efirni ko'rdinglarmi? Yo'q. Masalan, menga umuman yoqmadi. Farhod haqida gapirmanglar umuman. Sevgi shekil. Sevgi drama. Tushunadi-yu. Meni kim yomon ko'radi? Samir, sanam juda dadilsan. Maktabda yurardik, ma bu daftaringni berib tur, ma bu kitobingni berib tur deb. Ko'chirmachi. Boshqalarni bilmadim, lekin men o'z bilimim bilan o'qiganman. Ya, bilimim bilan tutashaman. Yana shunday bo'ldi, qilinglar, bo'ldi, qochinglar. Bo'ldi, bo'ldi, ozoq qizishma. Tuzumsan o'zi? Sizlar to'xtanglar, mana men bir chegara. Voy. Chegara? Qanaqa chegara? Ko'p kino ko'rib o'rganmisan deyman? Ha, to'g'ri. Qizlar xolasilibdi, taklif bor. Battle qilamiz. Yutsanglar ana mahallani sizlarga beramiz, qo'ydim. Javobmi? Javob, biz gapimizni turadigan bolalardanmiz. Ha, ketib shalp ketdi. Ey, to'xtanglar, tushunmadim. Nima u battle o'zi, tushuntiringlar? Xullas, battle raqs. Dance. Bo'lmasa yutishimiz aniq-ku. Xullas. Bu muqaddas bibini uylari. Qani kiraveramiz. Keling. Marhamat. Kim bor? Ey, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Va alaykum. Keldingiz bu rais bova. Muqaddas bibi, yaxshimisiz? Xudoga shukr, rahmat. Bu bayram harakatlarim bilan charchamasdan yuribsizmi? Voy, mahallani xursand qilaman deyman, u charchaymanmi? Barakalla, barakatam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bashorat kelin. Siz ham yaxshimisiz? Ishlaringiz ham toliqmay, charchamay yuribsizmi? Ay yo'q, haligi aytadiku, ish bilsang o'zarsan, bilmasang buzarsan deganlaridek charchash yo'q. Barakalla, barakalla. Esim qursin. Men bu yigitni tanishtirmanman. Bu yigit bizim mahallamizga yoshlar yetakchisi bo'lib kelganlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hozir bizim mahalladagi iste'dodli yoshlarni qidirib yuribdilar. Ha, men siz haqingizda juda ko'p eshitdim. Mahalladagi hamma sizni maqtayapti. Har holda Farmon bobo nevaralarimiz ham maqtagan bo'lsa maqtagandir. Voy, arziysiz, maqtashga arziysiz. Oyjonim arziydilar. Ha, biz iste'dodlarni izlab yuribmiz. Iste'dodlarni qo'llab-quvvatlash bizning asosiy maqsadlarimizdan hisoblanadi. Voy, men bilgandim. Men kutgandim siz kelishingizni. Men dadam iste'dodim hech. Eshitib ko'ring. Voy, do'ppi tikdim. Ipaklari tillodan. Hozir oyijon, ipaklari demang zari. Bashorat. Voy, maqol aytib yurganingiz yaxshi ekan. Boring, mehmonlar ichkariga olib kiring. Qani, kiringlar. Qani, olib kiring, olib kiring, choy olib kiring. Qani, harakat. Qani, marhamat. Har kim o'zini ishini qilsin, san'atkor ashurasini etsin. Ashuraga nima bor? İpekleri tınlaudan İpekleri demeyi zar tınlaudan
Judayam katta bayram bo'ladi. Lekin men bormayman. Siqilma, bir ilojini toparmiz. Ilojini topsak yaxshi bo'lardi. Demak, bugun muqaddas bibi xonadonlarida Navruz bayrami ekanda. Bayram bo'lganda ham judayam katta bayramda o'rtoq. Qara, bugun uyga borasan. Bir ilojini topamiz. Faqat menga ishon, surpriz qilib borasan. Surpriz ish qilib tayiga olmasan? Menga ishonmaysanmi? Hammasini o'zim hal qilaman, yes qilaman. Yaxshi. Senga ishon. Bo'ldi. Hop, hali vaqtimiz bor. Voy, munisipal nima qilasiz endi? Qarangiz, qaysi shamolni uchirdim? Syomkani shamollarida. Bu bayramı yortib berish menga topshirilgan. Voy, hechamda bosh muharririmiz shotiki menga buyurganlar. Kechirib qo'yasiz. Bosh muharririmiz kechagi yig'ilishda ana shu bayramdan siz intervyu olasiz deb menga aytganlar. Nima bo'lgan taqdirda ham men olaman intervyuni. Men olaman. Voy, o'zim o'rgilay. Voy, baraka topgina. Hay, menga qara qozonni o'sha yerga qara. Qara, qara, qara. Voy, kelinglar. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Nima qilib ovora bo'lib yuribsizlar ya? Mayli, o'tinglar, kelinglar, kelinglar, olinglar. Yaxshimisizlar, qalay charchim. Ay, qara tog'araga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salolar, yaxshimi? Yaxshi kelmasam, olinglar. Ola qolinglar. Aylanib keting. Olinglar, kelinglar. Voy, kelinglar. Bilasizmi, kim keldi? Kim keldi? Ha, haligi nima edi, nima edi? Esimdan chiqib ketdi. Mening yurtam telekanalidan keldilar. Ha, muxbirlar. Nima qilish kerak ekan? Sizdan intervyu olganlar. Mendan? Voy, tavba qildim. Ey, qo'ysanglar-chi, shuncha tumonat odam oldida men endi aniq intervyu berib yuraman. Voy, zo'r-ku, oyjon. Siz bahona biz ham televizorga chiqardik. Keyin biz uni butun dunyo ko'rardi. Ana qarang-a, voy tavba. Intervyuni men beraydi, bu butun dunyoga siz ko'rding, a? Yetdi. Voy, ko'rinishim qanaqa? Oyna olib kelinglar menga. Chiroyli. Yo'q, oyna olib kattaroq oyna olib kel, oynaga o'zingizga qarab oling. Voy, hozir. Ixtiyot qilinglar. Ixtiyot qilinglar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Bayram Navruz bayram haqida nima deya olasiz? Halizda har yili mana shunday katta Navruz bayrami nishonlanadi. Narosur. Ishlaydimi? Ishlabdi, ishlabdi. Sariga. Ko'rinishim qanaqa? Zo'r. Yaxshimi? Zapis ketyapti. Ha. Bir qarayman. Shunga qarayman. Mana mana shu kameraga ishlaymiz. Shungami? Assalomu alaykum yurtdoshlarimiz. Mani hamma taniydi. Men Muqaddas bibiman. Mahallada dog'im ketgan. Yaxshi ma'noda dog'im ketgan. Har yili keldik axir. Eshitdinglarmi? Albatta. Kimdan eshitdingiz? Sizlar unaqa savol bermaydi. Oldi fikrlarni bildirasizlar. Siz gapiravering. A? Kimdan eshitdingiz? Muqaddas bibi, mahallaga dog'i ketgan, haligi nima deydi? Yaxshi onaman, yaxshi qaynonaman, kelinlarim bir-biridan yaxshi, bir-biridan aql.
Endi bunisi ovqat qilsa, unisi kir yuvadi. Bunisi tozalasa, bunisi boshqa ish qiladi. Xullas kalam kelinlarimdan gap yo'q. Gap yo'q. Aqtabasizda kelinlaringiz bularni boshqa taraflari ham bormi? Sir bo'lsa, sekin aytib o'ting. Bizga qiziqdi. Hey. Uy sirri ko'chib chiqmaydi odam. Aha. Tushunarli. Yaxshi qaydini shotdan. Albatta, albatta. Sumalakingizni yeb ko'rish uchun keldi. Endi bizdan sumalaklarni ayamasiz? Yo, yo, yo. Men sumalakni ayidigan odamga o'xshaymanmi? Ha, judayam yaxshi. Endi biz ham qarab kelishdi, muqaddas. Chiroyli, chiroylimi? Judayam chiroyli. Chiroy chiqmoqda. Albatta. Mana shu chiroyli yosh ko'rinishingiz sababini ham aytib o'ting bizga. Ha, buni sababi nima deydi? Hamma narsaga xursandchilik bilan qarash kerak. Ha, har bir narsadan ayb topish kerak emas. Hozir. Assalomu alaykum. Yo, bering o'zim. Men ham gapiray. Bering, o'zim gapira olaman. Shu Amirxon ko'rsatuvga qanaq chiqsam bo'ladi? Ha? Rasmga tushib kelay. Shu bolani fanatimanda, maylimi? Sotdi. Bering mikrofonni. Gapiray. Assalomu alaykum hammaga. Sotdi. Ma. Xo'p bo'ladi, oyijon. Bu bibi. Davom etamiz. Bu masala chaqqan. Albatta, albatta. Ha, buni siri bilasizmi? Buni siri mana shu kelinlarning mehribonchiligida. Mehr berishadi. O'z qo'llari bilan haligi suvlarni chiqarishadi. O'z qo'llari bilan kovlab, kechasi bilan kovlab chiqishadi. Ana shunda biram akil. Shunaqangi bir akil kelinlarim bor. Ham o'xshab turibdi. Ha, akil. Ishlaring bor. O'zi sakkizda ko'proq gapira olasizmi? Ishlaring. Oy jonim, zo'r ayol, juda ham mehribonlar. Chiroyli. Juda ham yaxshi ko'ramiz. Ha, urushmaydilar. Ey, bot betini olmay qo'yavering. Bo'ldi. O'zlarini olamiz intervyuni. Davom ettiramiz, ha? Shunaqa, biz akilmiz juda ham. Qaynona kelini akilchiligi hamma yoqda ham yo'q, lekin bizni oilada bor. Chunki har bitta ko'zimga qarab ish qilishadi, ko'rdingiz-ku? Ko'zim bilan bunday qisib ketishdi. Boshida, menga qarang, boshida mahkam ishlang. Boshida qo'lingizni yo'lik berib qo'ymang kelinga. Agar berib qo'ysangiz, tamom shu bilan. Yo'q. Dog'i ketgan sumalagingizni tatib ko'rsang bo'ladi. Sumalak haqida gapiraman. Sumalak haqida gapiradigan bo'lsam, butun sumalagim shirin chiqishi mana shu kelinlarga bergan mehrimdan bo'ladi. Sumalakka ham shunaqa mehr beramiz. Ha, shunaqa. Obo'lsizmi? Bizga cho'zasiz. Bunda? Tohir. Ey Tohir, xayoling qatdi. Qarang oning. Bitta deyishmaysan, ha? Nima bu o'tirish? Lalayib o'tirishingni qara, boytan bir. Namuncha? Gapiring bunda adasi. Ha, nima deyman? Bitta ham tani yaxshi ko'rib qolgan durdi. Shuncha o'tiribdi, lalayib. Kim yaxshi ko'rib qolding? Bitta qizni sevib qoldim. Ha. Shu desanglar endi. Faqat uyini ham, telefon raqamini ham bilmayman. Mana qara, sen yiqilganingda boshing mix kirib ketmadimi? O'tib ketdi. Qani lalayasan, ha? Nima lalayasan? Adasi gapir turgani qo'ying. Sevib qoldingmi? Sevib qoldim, yugurdim. Shartta o'ylantiraman. Muammo adasi o'ylantirish. Muammo emas. Sizda yo'q muammo emas. To'y muammo emas qilish emas. Hamma yo tanish bilish. Opomisizlar, ey, o'zingizda yo'rasan. Bir qatdan topasiz. Ey, topish qiyinmi? Biz tasodifiy uchrashib bitta ko'rganmiz. Ketidan bormadingmi bunda? Yugurmadingmi ketidan? Muhabbating uchun kurashmading bunda. Og'zingdagi oshni oldirib o'tiribsanmi? Yeta olmadingmi? Tavba qildim men. Men polvon-polvonmisman. Og'zim bo'lsa ham yeta olmayapti yana qizga. Sani bolangmi, meni bolammi deyurasiz. Sizlarni bola emasman, demanimchi. Ey, unaqa qilmang. Yuguradigan, men yugurolmayman. Sen o'zi ozib ketding juda ham. Qilolmayman deydi, nima qiling? Nima? Siqirmasdan yur. Sevgi bo'lsin. Sen o'rningga oning olsa bo'lmaydimi? Mana adingni qara, bir-birda bo'lib qoldilar, meni sevib, tavba qildim. 22 yil oldim, men qanaqa baxtli odam edim, ha? 22 yil oldim, men qanaqa baxtli odam edim, o'g'lim. Adajonisi, kechirasiz. 22 yil oldin siz menga uylanmagandingiz. Ha, men shuni aytolmadim, onajon, sizga. Nima deyapman? Tavba. O'shanda baxtli bo'lgansiz. Mayli. Lekin esingizda mi adasi? Ha.
Kel degen de kelmedin, aşıklığım ne bilmedin, beni nazarga ilmedin. Bor bora ver, men bormayman, bo'lgim menga yor demayman. Kel kel desang men kelmadim, aşıklığım ne bilmedim, bilmay nazarga ilmedim. Bor bor dema, men bormayman, o'zgani men yor demayman. Boqsam juda xunuk ko'zing, ko'zingdan ham xunuk o'zing. Hammadan ham go'zal o'zim. Bor bor dema, men bormayman, o'zgani men yor demayman. Hech yoqmading, kulib-kulib qoch qoqmading, yuragimga o't yoqmading, bor bora ber, men bormayman, bo'lgim menga yor demayman. Yaxshi boqsang men yoqaman, mana erib qoch qoqaman, yuragingga o't yoqaman, bor bor dema, men bormayman, boshqani men yor demayman. Şirin sözü yaxşı işin, yüreğimde ot yakşin. Endi seni tinç koymayman, asılaman hiç koymayman. Endi seni tinç koymayman, keçinge hiç koymayman. Oy boğursağım ben, oy pomposum ben. O donduğum ben. Bana sizi kim tavsiye ediyor o zı? Oy anacanı sizi. Sanımı. Manyam. Doğrusu dediğim. Bilmadim onasi, u patrosa düşmanlarim ko'p edi. Yo'q, endi ha bolangiz oldi shunaqa gaplarni gapirib o'tiring-da, xo'pmi? Vo! Qani? Mana! Mana. Adam mana. Zuhra. Shuni Zuhra. Mana. Bo'ldi. Wi-Fi-ni ko'rsatib o'tir. Sattiz Wi-Fi-ni to'g'ri. Adam so'rayman yo. Voy malladi. Adam keskini ketdi. Mana Wi-Fi-ga qo'ng'iroq qil, Wi-Fi-ga qo'ng'iroq qil, ketdi. Bo'ldi, qil Wi-Fi-ga qo'ng'iroq. Tur bora. Kimleri? Tak, kim? Tak. Alo. Alo. Yaxshi misan o'rta? Rahmat, qalay ishlar yaxshi misan? Tinchmi o'rta? Shunda sen bir xizmat bor edi. To'g'risi yod yo'madim. Juda ham ashaddiy muxlislari ekan. Agar kelib bersalar juda ham xursand bo'lardik. Bo'ldi, bo'ldi. Ashaddiy muxlislar uchun qilamiz, o'rtoq. Gaplashib ko'ring-chi. Aytib boraman. Xo'p, kutaman, o'rtoq. Ishondim senga. Xo'p, xo'p, xo'p. Ha, yaxshi chiqdingizmi, qo'shni? Rahmat. O'zingiz charchamayapsizmi? Xudoga shukr, xudoga shukr. Voy, qo'shnim sumalak qilyapti ekan deb eshitdim-ku. Chopqillab chiqa qoldim, opa. Voy, meni bilasiz-ku. Har yili shu sumalak qilmasam bo'lmaydi. Sumalak bahonasida qarindosh urug' bormi, qo'ni qo'shni bormi, hammalari bilan didor ko'rishamiz deydi. To'ppa to'g'ri, opa. Bu didorda gap ko'p, opa. Didor shirinda. Voy. Vay, o'zim Zuhra qizim. Va alaykum assalom. Vay, o'zim o'rgilib ketay, Zuhra qizim. Yaxshimisan? Ha, ilohim, ko'z tegmasin, ko'z tegmasin. Tup. Ey, mana shu qizingiz. Biram aqlli, biram xushfe'l. Biram hammaga yoqimlida, opa. Bu deyman, yoshligingizda o'zingiz ham shunaqa bo'lganmisiz, deyman, opa. Xuddi o'zim, o'zim go'sht. Ilohim, ko'z tegmasin, ko'z tegmasin. Opa, shu mana shu Zuhra qizingizni kelin qilsam deb orzu qilaman. Voy, bolalarimizni yulduziga to'g'ri kelsa-yu. Siz xub desiz o, Xudo anda bo'lsak deb orzu qilaman, opa. Voy,
odamni xijolat qildingmi? To'satdan ham gapiradimi bu gapni? Nima deyishga ham hayronman deng. Choydan iching. Qani. Endi opa, Umarjon o'g'limni yaxshi bilasiz. Juda ham haqiqatligi aqlli, xushbel, eshqisi joyida. Mamani yigiti. Iroyim ko'z tegmasin. Endi bilasiz-ku. Taqdir agar qo'shilgan bo'lsa, nima yamdirdik? Ilgarlari ota-ona tegasan shunga, olasan shuni deb turishardi. Hozir zamon boshqacha. Yoshlar hammasi o'zi bilganini qilib, bir-biriga dili-diliga, ko'zi-ko'ziga to'g'ri kelsa, mayli deymiz, nima ham qilardik? To'g'ri gapirasiz, opa, juda ham to'g'ri gapirasiz. Taqdiri qo'shilgan bo'lsa, quda bo'lamiz, Xudojon. Ilohim, Xudodan so'rayman. Ilohiy g'ulavonda bolalarimizning taqdiri, yulduzi bir-biriga to'g'ri kelib, siz bilan men quda anda bo'lib, qudachiligimiz. Ming yilchilik bo'lsin. Alloh akbar. Ana yuringlar. Yuringlar. Ona sigir och. Dumrab tushma onasi. Sigir och. Tez bormasa hozir bo'lmaydi-da. Ana o'tiray Tohir. Shoshilma onasi, kuyovbola shoshilma bolam. Shoshqa qiz erga yorchmas. Bo'ladi. Umr savdosi. Xo'p bo'ladi. Shoshilma. Xotin saniki bolam. Xo'pmi? Siy adasi. Uningga ham birpas erishmaganman. Qani? Sochlarimni qo'yish kerak. Faqat soch qoldi-da, o'zlar. Ko'rib turasiz. Yaxshimisiz? Nima? Bir ashaddiy muxlisingiz bor ekan-da. Muqaddasbekni. Sumalay qotgan ekan-da bular. O'shanga iltimos qilishdi, shu kelib bersalar deb. Sizning vaqtingiz yo'q, xotirasiz. To'yni qanaqa qilib o'tkazamiz? Ha, endi vaqtimiz to'layapti. Bir amallab bersak, xursand bo'lib qolamiz. Sodir olasizmi? Amallab ko'ramiz. Sizga yozgan ekan-da Instagramda bo'lsangiz. Profillarni qaysi ekan? Muqaddasbekni. Muqaddasbekni. Uchun ketayotganingni. Voy. Qizjonlar? Labboyjon. Tayyormisizlar? Tayyormiz. Voy, qizjonlarim. Muqaddas bibini bugun xonadonida bayram. Bormasak bo'lmaydi. Bir mazza qilib ko'ngil yozib kelaylik. Qani, yuring. Yaxshilab niyat qilib ko'ylaylar qizlarim. Nima niyat qilsanglar, niyatingizga yetasizlar. Ha, bu sumalak azaliy taom hisoblanadi. Bu sumalak haqida juda chiroyli rivoyatlar bor. Eshitganmisizlar? Yo'q, eshitmaganmiz. Unda diqqat bilan eshitinglar. Qadimda bir onaxon bolalari bilan juda qiynalib qoldi.
ovqat qilay desa yeguligiga hech narsa qolmadi. Shunda ona qayg'uga botib, nima qilishini bilmay o'tirganmish. Xayoliga bir narsa kelib qopti. Qozonga suv solib, uyda qolgan bir suqumgina bug'doyini solib aralashtira boshlabdi. Bolalarim ovunsin, xursand bo'lsin deb ichiga 4-5 ta toshom tashlab qo'yibdi. Sharaqa shurug'idan bolalar quvonishibdi. Ona bechora qayg'udan, ochlikdan charchab uxlab qopti. Ertalab turib qozonga ne ko'z bilan qarasaki, bir ajoyib tansiq taom qaynayotganmish. Voy, hidi shunaqangi mazali ekanki, tasavvur qila olmaysizlar. Shunda bolalar quvonishib, bu sumalak, bu 30 malak deb tushunishgan ekan. Mana sumalak mana shu rivoyatdan kelib chiqqan. Demak, sumalak yo'qdan bor bo'lgan taom ekanda. Albatta, to'ppa to'g'ri. Bu sumalak azaldan tansiq taom hisoblanadi, keyin foydali ham deyishadi. Keyin bahorni sumalaksiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Bunga qancha mehr berib kovlasalar, shuncha mazali bo'laveradi. To'g'rimi, qani kovlanchi qizim? Rangini qarang, chiroyliligini. Hidlari ham juda shirin. Niyat qilib ko'layapsizmi? Quyosh topdim, ko'ksimda yondi umid bir ajib surdosh topdim. Sumalakdan tosh topdim, bir parcha quyosh topdim. Ko'ksimda yondi umid bir ajib surdosh topdim. Mo'jizali mo'jaz tosh, yo'llarimda bo'l yo'ldosh. Bir umr mushtoq o'tdim, tugadi tog'dek bardosh. Mo'jizali mo'jaz tosh, otdi. Qoz chiqaman. Voy, nima bo'ldi? Ne kayfiyating yo'q? E, qo'yursen-chi. Ha, mayli, chiqarsan. Hey! Hey! Ana, ana, hey! Hey! Zuhra turibdi. Bor, gaplash, ko'nglini ol. Hozir ayni gaplashib oladigan payting. Tushundingmi, bobo? Yoqqa qora yopsan. Ana, ana. Bu yoqqa qora. Bor. Bor. Ana keldi. Ada mana mana shu ada. Ko'chni mana mana shu men sezmayapman ada. Yops. Ey, oxiri yetganiga. Shotma to'g'ri keldingmi? Mana shu ada menimcha. Xo'p, men qara. Labayda. Adini eshit. Lalayman. Aha.
Bo'shashma. Xo'p. Dangal dangal gapir. Xo'p. Seni yaxshi ko'raman. Seni sevaman. Aha. Sensiz hayot menga qorong'u. Sen meni qalbimsan, vujudimsan. Sen meni borlig'imsan. Sen bo'lmasang men o'ldim hisob deysan. Tushundingmi? Sen bo'lmasang men o'ldim hisob. Sevasanmi? Yaxshi ko'rasanmi? Yaxshi ko'rasan. Bo'ldi. Lalayman. Dangal dangal qizlar dangal gapirgani yaxshi ko'raman. To'ppa to'p. Menga qara, esi yo'q onam Halima deysan. Tushundingmi? Tushundim. Men hozir kiraman. Onasından o'zim xalq chiqaman. Xalq chiqinglar. Xalq chiqing. Onasidan onasi oning xalq qiladi, otasidan men xalq qilaman. Tushundingmi? Tushundim, tushundim. Do'dirama. Xo'p, ana. Yaxshilab. Akajonisi. Ana. Jik. Mujik. Akajonisi. Qani bo'lsam? Yo'q, yo'q, yo'q. O'zingiz bo'lsin. Qani yuring. Bu shunaqa qilasiz. Qani yuringchi. Aka, yordamingiz kerak. Ana assalomu alaykum, assalomu alaykum. Assalom, yaxshimisizlar, tuzimsizlar? Charchamasizlar? Salomatsizmi? Ha, yaxshi, yaxshi amonasiz. Muqaddasmisiz? Yaxshi, ko'rishib qo'y. Xolangiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Yaxshi. Bilaman, bilaman, bilaman. Xolangiz yaxshimi? Ha. Zuhraxonga Zuhraga sovchiliga keldik. O'g'limiz yoqtirib qoldi Zuhrani. Kechirasizlar, afsuski Zuhraxon band. Zaynab. Kechirasiz-ku? Men turganda Zuhraxon hech qachon Zaynab bo'lmaydi. Yasha onasi. Yasha. Sumalik. Bo'shashma. Axir men Zuhrani band qilganman. Zuhra Zaynab. Ya assalomu alaykum. Ya to'yga boramiz. Yo'q, shu qo'shaqar. Yo'q, yo'q, sekin, sekin yo'qmasan. Sekin, bu yerga olib yuring. Sekin, bir hafta oldi operatsiya bo'lganman. Yirtilib ketmasin. Yo'q, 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 yo'q. O'zing taqiring. Normadaga. Normadaga. Normat emas, Shermat. Shermat, Shermat. Sher Muhammad. Ha, Sher Muhammad. Sher Muhammad aka. Mana shu yoshli qo'shaqarsin. Men o'g'lim sizni qizingizga Zuhronga ko'ngil qo'ygan. Yo'q, to'xtat. Ko'ngil qo'ygan. Hali shuncha keldi bizga. Yo'q, hali oyim nima deydilar? Kim ko'rish kerak? Gaplashish kerak. Oyingizni mening xotinim o'zi boplaydi. Yo'q. Ha, bo'g'irsam yomon qiladi. Siz bu yerda mana qarang, siz bu yerda, siz uyda erkakmisiz? Erkakman. Siz gapingiz o'tadimi? Erkakman. Ha, bo'ldi, men gapim o'tadi uyda. Men gapiraman. Ey, urvasmi do'ylar? Oyi, hozir. Soring, qattilar. Men bittalar. Oyi. Bo'ldi, yuring, gaplashamiz. Siz boring. Oyi. Ha. Sevgilim, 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 sevgilim.
ham yetishim gumon sevgilim. Muhabbat olovdir, muhabbat isyon. Har kunning o'lib qolgimdir omon. Bu holda qirqqa ham yetishim yomon. Desem küyler dilim, sevgilimsiz desem süyler dilim, sevgilimsiz desem oylar yulim, sevgilim sevgilim, sevgilimsiz desem küyler dilim, sevgilimsiz desem süyler dilim. Menga qara o'g'lim. Sevganing bordir. Ha? Mana, mana. Shu yerda shuncha qiz. Boshqasini tanlay qol. Hey, ha tanla degandan keyin tanlay qolsang-chi. Dada, oyim, boshqa qiz boshimga uramanmi? Jon bolam, tanlay qolsang-chi, meni sharmanda qilma. Ayting dadasi. Boshqa qiz ko'rmasa-chi. Oying ko'ndiradi. Men ko'ndiraman. Men ko'ndiraman. Bo'lmaydi, oy. Ivon dadam. Talla. Mana, meni sevganim. Shunday chiroyli qiz bor ekan. U indamaysan, ha? Nima deysiz dadasi? Qara, mahallamizda shunday qiz bor ekan, bilmay yurgan ekanmiz onasi. Bilmay yurgan ekanmiz dadasi. Nega kelin bo'lasiz? O'tiraman sizdan. Meni sharmanda qilmang. Xo'p, deb qizim. Daraxtni tepsangiz, qiz yog'iladi. Unaqa demang, jon qizim. Jon qizim, menga kelin bo'lishga rozi bo'ling. Albatta o'g'lim sizni baxtli qiladi, iltimos. Sharmanda qilmang. Onani ko'z yoshini ko'rsam, ko'nglim buziladi. Mayli. Tilingda. Voy, yerga toning bo'lay. Voy, mayli deysiz, o'zim o'rgilib ketdim. Ilohim, o'g'lim bilan baxtli bo'ling. Dadaga ko'rishing. Baxtli bo'l. Voy, kelinni ro'mori esimdan chiqib qoldi. Esingdan chiqib qoladi-ya. Muhayyo. Muhayyo. Mana so'ragan iPhone 13 Pro. Haqiqiysimi? Haqiqiysi. Bu qayerdan oldingiz bu? Kimniki bu? Korobkasi qani buni? Ochib ko'rdim, mana korobkasi, antennasi yo'qmi bu gal deb. Voy, rostdan mangami? Rostdan zanga, ol. Rahmat dadasi. Arzimaydi, arzimaydi. Keyingi yil Navro'zda menga mashina olib berasizmi? A? Salom. Men keldim. Kimiyam ko'rganingizda? Nimaga kelmayman, kelaman. Mana do'stlar, biz hammamiz mana Nazira, Umar, hozir Navro'z bayramini nishonlayapmiz, mali qilamiz. To'xtavoy aka, Mamur. Muhayyo, hammaga salomat bering. Hech men onamni eshitmadim. Nima bo'ldi, Nikora? U buni achlar. Ooo!
o'g'il ko'rgandek bo'lib ketdingsa. Azizlar, muqaddas bibini xonadonidagi hangomalarga ham guvoh bo'ldingiz. Bayramsan, bayram bo'ldi-da. Yurtimizga bayram yarashadi, oilangizda kulgu kayfiyati doimo ufurib tursin. Yana bir bor Navro'z olam muborak bo'lsin.